Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube xolar, Chinoz Uz kanalining ashadiy qadrli aziz muxlislar. Bugun 2025-yil 6-aprel, haftani yakshanba kuni. Chinoz tuman Chinoz mol bozorida buqa taraf ko'tirib, buqalar yaqinida yurib qolamiz, ketdik birgalikda. Mel aka, assalomu alaykum. Ye, shep. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kimdan buqa tagi? Qancha so'rashyapti aka bunga? 35. Ha? 30? 35. 35 so'rabdi. To'lacha qo'yilmadimi? Yo'q. Katta buqa ekan, moshina ekan. Voy, qoching, qoching, qoching. Mana ko'ringlar, 35 so'ra kami bor, xudo xohlasa. Bozor qancha qilishib? 31,5 qilishdi, berishmadi. To'lacha qo'yilmagan. Buqa moshina, bo'yi 1.30 chiqadi, 30 atrofida. Buqaga ko'ringlar, buqani tinig'i, zo'ri, ranglari chiroyli ekan, to'qol. Oyoqlari baquvvat, baquvvat. 31,5 qilishdi, berishmadi shu buqamiz. Mana. Aka, taroziga ham beriladimi aka bu? Taroziga ham, assalomu alaykum. Taroziga ham beraveramiz. Taroziga ham beraveramiz, kelishsak bo'ldi. Mana buqani zo'ri, gap yo'q. Ali. Aka, charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa, kuninglar xayrli o'tsin. Charchamang aka. Qancha ketdi aka buqa? 58 dan. 58 ga tarozi qo'yishdi. Ha, bir oyga. Bir oyga. 168 kilo. 468 chiqdi, bir oyga 58 ga baraka bo'ldi. Mana Mickey Mouse'mi deyman, shunga satish ekan, ha? Mana. Gap yo'q. Barakasini bersin. Bunisi kimdan aka? Assalomu alaykum, katta. Shu u yoqdan ingan. Vaqtikimi? 35 ga bermayapman. Aka, bu kimdan ekan buqa? Assalomu alaykum. 7 buqa sotilyapti. Xudo xohlasa kimdan? Kimdan buqa aka bu? Boboy o'tiribdi. Savdo bo'lyaptimi aka bu? Bobilga 25. Katta buqa ekan. Buqamizga 42 so'rayapti ekan, mana shu yirik buqaga 42 million so'rashyapti, kami bor ekan. Taroziga qo'yilmagan. Qayeri mol tog'a bu? 30 yillik. Necha yosh jonivor? 2 yashar bor, ha? O'zingiz boqqansiz? Katta buqa ekan. Bozorda eng katta buqa shu manimcha. Gap bu. Bir taroziga qo'ysa qancha chiqadi? Bir 700 bormi? Alo. Chamada deymanda, mayli. 42 so'rayapsiz, kami bor. Bir soatlarda yo'lga Hali bozor narxi chiqaman. oshmadi. Mol olib chiquvdim bozorga. Taroziga ham berasizmi? Taroziga ham berilaveradi, kelsa bo'ldi. Charchamang, sog' bo'ling, savdolar kuninglar xayrli o'tsin. Hormanglar. Greenfor Avlikola. Ko'ringlar buqalarni mana. Gap bo'shungan. Buqalarni ko'rib, o'zinglar baho beringlar. Buqani udorlari tinchlik. Mana ko'ringlar. Aka, bular qancha so'rayapsizlar? 60 million. Sizlarniki kim mol? Молодец. Greenfor sotiladi, qisqasi. Aka, bu necha yosh? Necha yosh bu jonivorlar? Ko'ringlar, bittani 2 yosh bo'lmagan, qayeri mollari? Ha? Yallamaniki. Bugun yallamalar ancha faol u yoqda, molda ham, buqada ham mana olib kelib, xudoga sotishadi. Tarozi qo'yilmagan aka? Yo'q. Tarozi qo'yilmagan. Aka, bularga qancha so'rayapsiz narx? 30 dan so'rayapsiz, kami bor. 30 million so'rashyapti, kami bor. Taroziga ham berasizmi? Taroziga ham beriladimi? Tarozi qanchadan to'g'ri keladi? 60 dan taroziga ham qo'yaverasiz, farqi yo'q. Hurmatli akalar, buqa olaman deganlarga 60 dan taroziga ham qo'yishadi, oyoqdan sotiladi, farqi yo'q. Bozor narx qildimi? Bozor qancha qildi? Mana pashmon boshqacha ekan, mana bunisi. Qancha qildi? 55 dan. 55 dan bermadingiz. 50 oyoqdan qilmadimi? Mana. Hurmatli akalar, buqa olaman deganlarga, buqa ishqibozlariga ko'rib, o'zinglar tanla, xohla uni, xohla buni, xohla bir joyda taroziga ham berilar ekan, oyoqda ham berilar ekan. Gap yo'q ekan. Aka, charchamanglar, savdolarni bersa, kuninglar xayrli bo'lsin. Charchamanglar aka. Buqam savdo bo'lyapti, shu shoxdor buqamiz. Savdo bo'lyapti ana shu molimiz aka, xudo xohlasa. 27 soat. Hop, 27 deb o'rtada bo'laveryapman. Ayting desam qo'ymayapti. Oy o'shanga mana ayt. Boshqaga berilmaydi, sizga oy mana. Siz Berim sizga oy mana. Gapirgan gapni 27 deyapti. Aka, qanchaga ketdi xudo xohlasa? O'leni baraka berdi endi. Unaqa qilma endi sen. O'ldi baraka bersin. Chiqi sani hisobkorman, baraka qilib o'tiribman. Keyin gaping bo'lib ketdi. 26 million 600. 26 million 600 ga baraka boshqa qo'ylar. Yo'q bo'ladi mazasi. Baraka topsin, olgandan sotganim. Ha, mana bu ola qancha qildi? 23. 23 ga berishmadi. Keyin undan oldingi qorachi. Maniki aka. Qancha rozi? 25 so'rayapti. Kami bor. Uni bog' narx qildim bozor. Yo'q aka. Mana u ham manda 25 kam. 25 dan mana bu bilan qora kami bor. Mana buni 23 ga berishmadi, to'g'rimi? Taroziga ham beraverasizlar. Taroziga 64 yo'q. Молодец, молодец. Qiziq akalarimiz ko'ringlar buqalarga. Charchamanglar, savdolarni bersa kuninglar xayrli bo'lsin. Mana shu bolalar kechga kirib kelib qolibdi. Ko'ringlar mana bolalar. Hormanglar, assalomu alaykum. Mana uchta buqamiz. Uchta sizlarniki uchalasi. Qayerni mollar? Qillakdan olib kelishdi. Gap yo'q ana. Buqani ko'ringlar. Taroziga qo'yilganmi yo'qmi, jiyan? Uchalasi ham. Nechta bilan birinchisi? 450, 470. Birisi 470. 470 ikkita, 450 dan bitta. Молодец. Tarozi sotib kelishibdi. Aniq bo'lsin bu yog'i degan savdo ham. Konkret gapiriladi. Qancha so'rasizlar bularga? 25 dan bo'lsa ketadi. 25 dan bo'lsa sotiladi. 75 so'rab. Kami bor lekin sal o'tib bermaysizlarmi? 25 dan bo'lsa ketadi buqalar Chinoz buqa bozorida. Yirik buqa tarafda mana. Ko'rib, bemalol tanlab olsanglar. Xohlab bitta olinglar, xohlab uchdan bir joyda olinglar. Bozor narx qildimi? Qancha qildi? 70 ga bermadinglar, uchasi bir joy. Mana. Ha, charchamanglar, savdolarni bersin bolalar. Kuninglar xayrli bo'lsin. Buqalarni oldini topib qo'yaylik. Buqalarni ko'ringlar. Aka sotildimi? Qaytdim. 23 ta qaytdi. Aka hormanglar, shvedmi deb aka bu? Gibrid shved. Gibrid shved. Qayerni moli? Paxtavodni. Akalar olib kelishdi mana des. Ha, Paxtavoddan olib keldi. Yeb ichga javob. Tarozi qo'ydinglarmi? Yo'q. Tarozi qo'yilmagan. Necha yosh bu jonivor? 2 yosh atrofida. Qancha so'rasizlar? 35 so'rayapti. 35 so'rayapsiz, kami bor. To'g'rimi? 35 so'rayapti, kami bor. Bozor qancha qildi? 30 ga berib orqalari var, keng mana. 30 millionga bermadinglar a? 30 millionga taroziga ham beriladimi? Qanchadan to'g'ri keladi? 60 million taroziga qo'yaverasiz. Ko'ringlar mana. 30 millionga berilyapti. 60 million taroziga ham qo'yib berishar ekan. Bo'ylari 1.30 chiqadimi? 1.25, 1.30. Buqash bozoriga chuqur yer bor. Orqalarini qarang, zo'rligi. Aka charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa aka, kuninglar xayrli bo'lsin. Mana. Hormanglar aka, assalomu alaykum. Aka, bunga qancha so'rayapsiz? 30 kam bor. 30 million kami bor. Tarozi qo'ymagansizlar. Qo'yilmagan a? 30 million kami bor. Bozor qancha qildi aka? 25, 25 million. 25 25 million 30 bo'lib bermas. Ozgina qo'ysa ketar ekan a? 1 million qo'ysa ketadimi aka? Buqa yirik buqa, boqsa ham bo'lar ekan buni. Boqaman deganlarga 2 yashar. Qayerni mol aka? Sobrahim. Sobrahim. Yeb ichlariga javob. Tana joni sog', yirik buqa. Mana shep o'zlari mana shu. Akamiz o'zlari har doim mana shu buqa sotadigan. Taroziga ham beriladimi aka bu? Beraveramiz. Qancha to'g'ri keladi taroziga? 56 bo'lsa ketdi. Ketdi ana, молодец. Taroziga ham beriladi, oyoq sotiladi, farqi yo'q. Ishtirini sanab ketaverasizlar. Gap yo'q. Aka charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa kuninglar xayrli bo'lsin aka. Charchamang aka. Assalomu alaykum hormanglar. Buqalar 3 ketmaga 3 tami? Chinoz buqalari. Ha, Chinoz buqalar. Boqaman degan biznes qilaman degan akalarimizga imkoniyat tug'ildi. Faqat foydalaman. O'zini o'zi topilgan buqalar. Gap bo'lishi kerak. Aka bular yoshga to'lgan a? Mana ko'ringlar, buqa boqgan akalarimizga mana buqani zo'rlari. Shep o'zlari mana. Aka bunga qancha so'raysiz? Narx-navosi qanaqa bo'lyapti? 18 milliondan. Donasiga 18 so'raysiz, kami bor. Kam bor. 18 milliondan so'rashyapti. Donasiga kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor. Bozor qo'yotibdi. Nega kelishyapsan? Kelib, bemalol shu akamni ushlasanglar, buqani xohla uni, xohla buni deydi. Assalomu alaykum. Aka, masala yaxshi. Charchamadinglarmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. 16 bo'ldi. 16 ga ketdimi? Ya, bunisi 16 ga ketibdi mana bittasi. Bittasi savdo ham bo'lib ketdi birdaniga. Mana. Bu qoldi, xudo xolasa, ikkitasi qoldi. Mana bu ham. To'rttamidi? Mana. Mana charchamanglar. Aka charchamanglar, savdolarni bersin. Ey Eldor aka, ey Eldor aka. Mana shu bola. Bo'ldi, bo'ldi aka. Charchamanglar, savdolarni bersa, kuninglar xayrli bo'lsin. Hormanglar, assalomu alaykum. Buqacha, shef yaxshimisiz? Kayfiyat yaxshimi? To'qol ekan Yoshiga to'lganmichi? Qayeri moli? Yallama. Yallama bugun faol. Yallamada ko'p buqa mollar ketdi, молодец. Qancha so'rasa jiyan bunga? 25 so'rasa kami bor. 20 million bermadinglar. Ranglari ola. Boqaman deganga kelajagi bor bu ekan, Oyoqlari, bo'ynlari baquvvat, mana bu qarang, orqalari ham zo'r ekan. Gap yo'q. 20 ga bermadinglar, a? Ozgina qo'ysa ketadimi? O'zing sotasanmi? Gap yo'q. Akasi ham bormi? Charchamanglar, savdolarni bersa, kuninglar xayrli bo'lsin, sog' bo'linglar. Bu qolasi mana Serob aka bu yoqlarda, mana ko'ringlar. Hormanglar, assalomu alaykum. Buqacha olib keldinglar, yoshga to'lgan. Qayerdan bola? Sobrahim. Sobir Rahimov. Voy gap. Sobir Rahimovdan kechlar. Yeb ichish yaxshimi? Yeb ichishlari zo'r. Qancha so'raysiz narxi? Narx qancha so'rasizlar? 18 million so'm kami bor. 18 so'rashyapti, kami bor. Yeb ichishlari zo'rmi? Yeydi, ichadi, o'zi so'radi. Bozor qancha qildi? Jiyan o'zi 16,5 bermadinglar. Bo'yi 1.20 chiqadimi? 1.15, 1.20. Chiqib qoladi. Qiziqqanlarga bu qolganlarga Chilonzorga kelaveringlar. Chilonzor bu qola Serob. Qiziqqanlarga nomer qoldiramiz jiyan. 99 861 15 70 aloqa ismi nima? Yorqin Xo'jaga aloqa qilsanglar, mana shu buqa sotiladi. Yurgizib tekshirib olasan, to'g'rimi? Yorqin Xo'ja charchama ukam, bozoring bersin, kuning xayrli bo'lsin. Ukamiz o'zlari savdo qilyapti, молодец. Shev, assalomu alaykum, hormanglar, kayfiyati qalay? Buqani olib keldinglar, buqani zo'rini. O'zimiz jaydari mesni buqa. O'saman degan, buqa olaman deganlarga, biznes qilaman deganlarga o'sadigan buqa. Bo'yi ham o'sadi, semiradi ham deyman. Bo'yi qancha? 1.10 chiqadimi? Chiqib qoladi. Qancha so'rasizlar bunga do'stim? Nima deysiz? 16 million so'm kami bor. Mana. Bozor qancha qildi? 10 14 yarimga bermadinglar. Ya gap bor. Ko'ringlar. Xudo tashlab qo'yib boqaman degan akalarimizga, biznes qilaman deganlarga zo'r. Telefon raqam qoldiramizmi? Sotib yuborasiz. Qoldirasizlar? Telefon raqam ayting. 95 lik 063 064 064 12 91 17 91. Mana shu ukalar ismingiz kim edi? Bahodirga aloqa qilsanglar, mana shu buqa sotiladi. Bemalol shu ukada yaxshi mollar bo'ladi. Zo'r zo'r mollar bo'ladi. Заказ qilaverasizlar. Charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarni bersa kuninglar xayrli bo'lsin. Hormanglar, assalomu alaykum. Greenpol buqalari keldi. Qiziqqanlarga. Oh! Charchamayapsizlarmi? Kayfiyati yaxshimi? Alaykum assalom. Greenpol olaman deganlarga tozalari keldi mana. Bo'yi 1 metr bor-a? Chiqadi. Yeb ichishga javob. Tani joni sog'. Boqaman degan akalarimizga, ukalarimizga, mana biznes qilaman deganlarga zo'r. Qancha so'raysiz bularga? 22 milliondan kami bor. 22 million so'ralyapti bu qola. 18 yarim bermayapsizlar-a? Bozor 18 dan bermadinglar, 18 yarimdan. Mana shu bola sotyapti, 18 yarim berishmadi. Qiziqqanlarga ayt. Telefon raqam qoldirar ekanmiz. Aytma bering-chi. 88 875 34 04. Aloqasi ismi nima? Anvarjonga aloqa qilsanglar, mana shu Greenfold buqa sotiladi. To'qoli ham bor, shoxlari ham bor ekan. Mana ko'rib tanlab olaverasizlar. O'g'li bir joyda oling. Charchamanglar, sog' bo'linglar, savdolarga kuninglar xayrli bo'lsin.